Salomatlik insonning eng katta boyligi. Uni ishonchli qo'llarga topshiring. Sog'ligingiz eng katta boyligingiz. Biz esa uni asrash uchun bir qadam oldindamiz. Kavsar Med Center bu zamonaviy tibbiyot markazi. Bu yerda har bir bemor e'tibor markazida. Zamonaviy laboratoriya, aniqlik va tezlik kafolati, murakkab jarrohlik amaliyotlari tajribali shifokorlar qo'lida. Qulay statsionar bo'lim sizning tinch va xavfsiz davolanishingiz uchun. Fizioterapiya muolajalari sog'lig'ingizni tiklash yo'lida. Eng yangi tekshiruv apparatlarining zo'ri ham aynan Kavsar Med Centerda. Kavsar Med Center ishonch, sifat va g'amxo'rlik maskani. Kavsar Med Center sog'lom hayot sari bir qadam. Kavsar Med Center salomatlik sari birinchi qadam. Qo'shimcha ma'lumotlarni pastda ko'rsatilgan raqamlar orqali olishingiz mumkin. O'z salomatligingizga befarq bo'lmang.